Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, fuqarolarning sog'lig'ini saqlash masalalari qo'mitasi a'zosi Zumrad Bekatova bilan yuzma-yuz gaplashamiz. Jamiyatda aholi salomatligini saqlashda eng ma'quli sog'lom turmush tarziga qat'iy amal qilish hisoblanadi. To'g'ri ovqatlanish, piyoda yurish, yomon odatlardan uzoq bo'lish sog'lom turmush tarzi talablaridan. Sog'lom turmush tarzi ga amal qilib yashashni hammamiz istaymiz, lekin qandaydir qiyinchiliklar tug'diradi. Shu ma'noda sog'lom turmush tarzi deganda siz nimani tushunasiz? Sog'lom turmush tarziga amal qilish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Sog'lom turmush tarzi bu insonning yashash uchun qulay sharoiti, uning madaniyati, gigiyenik ko'rikmalari, shuningdek salomatligini saqlash va mustahkamlash hamda sog'lig'ini buzilishlarning oldini olishga imkon yaratadigan bir hayot tarzi tushuniladi. Keyingi 6-7 yilda bunga juda katta e'tibor qaratildi. Zarur huquqiy asoslari qabul qilindi. Shunga qaramasdan bugungi kunda bunga qandaydir bir oddiy holat sifatida qarashlaymizmi yoki bu bilan shug'ullanishni o'ziga ep ko'rmaslik deymizmi? Bunday holatlar uchrab turibdi, afsuski. Inson birinchi navbatda o'z salomatligiga o'zi mas'ul ekanligini anglab yetishi zarur bo'ladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti turli davlatlarda aholining turli qatlami orasida o'rganishlar o'tkazganida tahlillar shuni ko'rsatganki, aholi salomatligini tibbiy aralashuv orqali faqat 8-10 foizdagina ta'minlash imkoni mavjud ekan. 8-10 foizdagina sog'ligimizni saqlash bu tibbiyotga bog'liq. Demak, qolgani sog'lom turmush tarziga amal qilinsa bo'ldi. Insonni o'zini ongli ravishda yondashishi orqali bartaraf qilish, kasalliklarni keltirib chiqarmaslik ilojlarini ko'rish imkoni bo'lgan omillar desak to'g'ri bo'ladi. Ya'ni 15-20% bu irsiyatga. Irsiyatni ham o'sa erta tug'ruqni yoki qarindoshlar orasidagi tug'ruqni deymizmi? O'sha 7 pushtini so'rab turmush qurish kerak deydi. Mana shu holatlarni amalga oshirgan holda buni ham to'g'ri yo'lga qo'yish mumkin. Shuningdek, 15-20% atrof muhit ta'siriga bog'liq. Atrof muhit ta'siridan ham himoyalanish yo'llari mavjud. Demak, buni ham o'zimiz ongli ravishda o'sha bartaraf qilish imkoniyati mavjud va yana ham muhimi 50-55% holatda, daha 60%ga yaqin holatda sog'lom turmush tarziga bog'liq ekanligi tahlillar ko'rsatgan. Bugungi kunda o'sha sog'lom turmush tarziga rioya qilishni bu keng joriy qilish orqali, jismoniy faollikni ommalashtirish orqali, to'g'ri ovqatlanishni tashkil etish, barcha u oilada bo'ladimi, o'sha korxonalarda bo'ladimi, ta'lim muassasalarida bo'ladimi, to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'yish orqali fuqarolarning immunitetini keskin oshirish imkoniyati mavjud. Bundan tashqari zararli odatlardan voz kechish hamda o'zini kun rejimini to'g'ri tashkil etish hamda ruhiy holatining barqarorligiga e'tibor qaratish masalalari o'sha mehnat dam olish vaqtlariga to'g'ri vaqtlarni to'g'ri tashkil etish masalalari ham sog'lom hayot kechirishda bir muhim omil hisoblanadi. Poytaxtimizni ham ko'plab ko'chalarida velosiped yo'lakchalari paydo bo'ldi. Oldin bu yo'q edi. Demak, velosiped haydash ham bu salomatlik uchun juda katta foyda. Bo'g'imlar, nafas tizimi kasalliklarning oldini olishda juda katta ahamiyatga ega. Mana to'g'ri ovqatlanish haqida gapirdingiz. To'g'ri ovqatlanishda nimalarga e'tibor qilish kerak? Bugungi kunda butun dunyoda semizlik va tana vaznining yuqoriligi muammosi bir dolzarb masala sifatida qaraladi. Sababi qaysi davlatni qaramaylik, ko'plab davlatlarda tana vazni yuqori bo'lgan aholi 50%dan oshib ketdi. Bu esa ko'plab noinfeksion kasalliklarni va salbiy oqibatlarni keltirib chiqaradigan yurak qon tomir kasalliklari, endokrin kasalliklar, qandli diabet kasalligi deymiz, onkologik kasalliklarni va surunkali nafas a'zolari kasalliklarini keltirib chiqarishiga bir zamin yaratadi. Tarkibida tuz, yog', shakar mahsulotlari ko'p bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini kamaytirish.
Shuningdek, xamirli va un mahsulotlaridan bo'lgan, non mahsulotlaridan bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini qisqartirish orqali bunga erishish mumkin. Mana siz yaxshi bir gap aytdingiz, atrof muhit, umuman ekologik muammolardan himoyalanish yo'llari ham bor deb. Mana shu haqida ham gapirib bering. Bugun mana ekologik muammo butun dunyoni o'ylantirayotgan masala. Bunda albatta nafaqat bir shaxs yoki bir inson, balki jamiyat birgalikda harakat qilsa, albatta buni oldini olish mumkin. Bugungi kunda nima uchun yashil maydonlarni ko'paytirish masalasi davlat rahbari darajasida qaralyapti? Demak, bu ham o'sha iqlimni normal holatda saqlash, havoni musaffoligini saqlash va atrofda kislorod ishlab chiqarilishini ko'paytirish maqsadida ham bu amalga oshirilyapti. Demak, mana shu yashil makon umummilliy harakatida barcha birgalikda daxldorlik his qilib qatnashib, daraxtlar ekishda, butalarni ekishda, ularni parvarishlashda faol bo'lsa, shu bilan birga bu ekilgan daraxtlarni umuman o'sib turgan daraxtlarni kesish masalasiga bir juda yomon holat, salbiy holat sifatida qaralsa, demak bu ham o'sha atrof muhitni musaffoligini ta'minlash uchun bir omil hisoblanadi. Ertalab tashqariga chiqqan paytda ham buni sezish mumkin. Sababi mashinalardan chiqayotgan o'sha iflos gaz chiqindilari, yoqilg'i chiqindilari albatta havoga chiqadi, u qayerga chiqadi? Demak, buning ham oldini olish mumkin, bularni tartibga solish orqali. To'g'ri aytdingiz, mana shu avtomobillardan chiqayotgan gazlar o'sha havo ifloslanishiga olib kelyapti deyapsiz. O'zi bo'yicha bir tadbirlar qilinyapti. Masalan, juma kuni avtomobilsiz kun sifatida belgilanganda, yana aylanib-aylanib har birimizga bog'liq bo'lyapti-da, har birimiz o'sha ekologiyani, umuman atrof muhitni o'ylashimiz kerak. Chunki shu tabiatdan nafas olyapmiz. O'sha tabiatni bejizga onaga o'xshatishmagan, to'g'rimi? Mana endi keyingi 7 yilda sog'liqni saqlash tizimiga ajratilgan mablag'lar 5 barobarga ortgan. 2030 yilgacha bu bosqichma-bosqich oshirilishi ko'zda tutilgan. Davlat byudjeti tasdiqlandi. Sohaga ajratilgan mablag'lar qanday maqsadlarga sarflanishi ko'zda tutilyapti. Juda ham to'g'ri aytdingiz, 2016 yilga nisbatan bugunga kelib, sog'liqni saqlash sohasiga ajratilayotgan 5 barobar, hatto undan ham ko'proq oshirildi. Va oldinlari e'tibor bergan bo'lsangiz, tez yordam chaqiramiz, dorisi yo'q, unisi yo'q, bunisi yo'q degan masalalarni ko'p e'tirozlarni eshitganmiz. Bugun bunga ham barham berildi. Ya'ni shifoxonalar va tez tibbiy yordam xizmatini dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlashga ajratilayotgan mablag'lar 12 barobarga oshirildi. Endi joriy yilga ajratilayotgan mablag'ga to'xtaladigan bo'lsam, to'g'ri, 2024 yil uchun byudjetnoma, ya'ni O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetidan ajratiladigan mablag'lar, xarajatlar belgilandi, byudjetnoma qabul qilindi, o'zgartirish kiritildi. Bunga asosan byudjet mablag'larini birlamchi taqsimlovchi sifatida sog'liqni saqlash sohasiga 4.6 trilliondan ziyod mablag' ajratish ko'zda tutildi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi prezidentining, hukumatning hukumat tomonidan qabul qilingan qarorlar asosida tasdiqlangan dasturlar va turli tadbirlarni amalga oshirish uchun ham mablag'lar yo'naltiriladi. Shuningdek, davlat tibbiy sug'urtasi doirasida mablag'larni, o'sha xizmat xarajatlarini to'lab berish uchun sug'urta jamg'armasiga mablag'lar ajratiladi. Tibbiyotni rivojlantirish jamg'armasiga mablag'lar yo'naltiriladi. Demak, bular asosan o'sha birinchi byudjet mablag'larini taqsimlovchilar, birinchi taqsimlovchilarga ajratilgan mablag'lar asosan sog'liqni saqlash tizimidagi muassasalarda faoliyat yuritayotgan xodimlarning oylik ish haqini to'lashga va shifoxonalarni oziq-ovqat mahsulotlari bilan bemorlarni ta'minlashga, dori vositalari, tibbiy buyumlar va zararsizlantiruvchi vositalarni xarid qilishga yo'naltiriladi.
Har bir sohani o'sha rivojida malakali kadrlarni o'rni juda ham katta. Mana byudjetnoma tasdiqlanishda o'sha mutaxassislarni rag'batlantirish, moddiy qo'llab-quvvatlash, maoshini oshirish masalalariga ham e'tibor qaratiladi, to'g'rimi? Sog'liqni saqlash sohasi tasarrufidagi tibbiyot muassasalarida faoliyat yuritayotgan xodimlarning maoshini ve unga tenglashtirilgan mablag'larni to'lab berish uchun yo'naltiriladi. Shu bilan birga dasturlar doirasida o'sha iqtidorli, salohiyatli kadrlarni chet davlatlarda o'qitish, yetakchi klinikalarda malakasini oshirish uchun, shuningdek ularni rag'batlantirish masalalari ham ko'zda tutilgan. Mana har bir ishni bajarish uchun albatta mablag' kerak bo'ladi. Bu mablag'ga borib taqaladi. Mana yildan yilga sohaga mablag' ajratilish ko'lami kengayib boryapti. Aholini haqli e'tirozlariga sabab bo'lgan qanday muammolar bartaraf etildi? Bularni juda ham ko'p misol keltirishimiz mumkin. Masalan, oldin qonunda belgilangan edi, kafolatlangan xizmatlar, ya'ni birlamchi tizimda davlat muassasalarida bepul ko'rsatiladi deb, lekin o'sha kafolatlangan paket qaysi xizmatlar pulli, qaysi xizmatlar bepul ekanligi aniq emas edi. Sohada davlat byudjeti mablag'larini to'g'ri yo'naltirish, to'g'ri foydalanish maqsadida bugungi kunda asta-sekin davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlari joriy etila boshladi. Bu 2021 yildan boshlab Sirdaryo viloyatida 2 yil davomida 21-22 yil tajriba tariqasida sinovdan o'tkazildi va o'zining ijobiy xulosasini olib, joriy yildan boshlab Toshkent shahri va Toshkent Qoraqalpog'iston Respublikasida joriy etish, 2026 yildan boshlab respublikaning barcha hududlariga joriy etish rejalashtirilgan. Mana shu tibbiy sug'urtaga izoh berib keting. Bundan kimlar foydalanishi mumkin? Qanday tartibda foydalaniladi? Tibbiy sug'urta bu asosan sohaga ajratilayotgan mablag'lardan samarali va manzilli foydalanish maqsadida joriy qilinyapti va mana shu tibbiy sug'urtani joriy qilish barobarida kafolatlangan paket, ya'ni davlat mablag'lari hisobidan bepul ko'rsatiladigan tibbiy xizmatlar hajmi va dori vositalari ro'yxati tasdiqlandi. Bu 2021 yilda dori vositalariga to'xtaladigan bo'lsak, birlamchi tizimda 66 turdagi dori vositalar va tibbiy buyumlar bu ro'yxatga kiritilgan bo'lsa, sekin asta-asta takomillashtirilib, 2022 yilda u qayta tasdiqlanib, 120 turga yetkazildi. Demak, yanada ko'paydi dori vositalari soni. Bu yildan yilga o'sha jarayon, nima uchun bu tajriba sinovdan o'tkazildi deb aytyapmiz. O'sha tajriba jarayonida o'rganildi. Aynan qaysi dorilarga ehtiyoj yuqori, qanday holatda bu mablag'lardan maqsadli va ko'proq bemorni qamrab olish imkoniyati mavjud ekanligi o'rganildi. Endi kafolatlangan paketdan kim foydalanadi degan savol nafaqat sizni, butun ko'pchilikni qiziqtirishi tabiiy, sababi bu tibbiyot sohasida, ya'ni sog'liqni saqlashda bir yangi tizim hisoblanadi. Kafolatlangan paket doirasida bepul tibbiy xizmatlardan har bir fuqaro foydalanishga haqli. Kafolatlangan paket doirasida barcha fuqarolar tibbiy xizmatdan foydalanish huquqiga ega ekanligi, haqli ekanligi hatto yangi tahrirdagi konstitutsiyamizda mustahkamlab qo'yildi. Kafolatlangan paket deganda bu bitta hujjat emas. Bilasiz, tibbiyot muassasasi birlamchi bo'g'inda kichikroq hajmda tibbiy xizmatlar ko'rsatiladi. Ikkilamchi bo'g'in deymiz viloyat muassasalari, bularda undan ko'ra kengroq tibbiy xizmatlar ko'rsatiladi va ixtisoslashtirilgan markazlar. Ularda yuqori texnologiyali zamonaviy tibbiy yordam ko'rsatiladi. Shulardan kelib chiqib, tibbiy xizmat ko'rsatish darajasi va ko'lamidan kelib chiqib, har bir tibbiyot muassasasiga alohida o'sha kafolatlangan paket belgilandi. Demak, kafolatlangan paketda o'zi ko'rsatilgan bo'ladi. Aynan bu paketdan kimlar foydalanadi? U nafaqada bo'lishi, uning talablari yo'qmi? Yosh belgilanmaganmi, chegaralanmaganmi? Bugungi kunda belgilangan kafolatlangan paket bo'yicha bu xizmatdan barcha aholi bepul davlat byudjeti mablag'lari hisobidan foydalanishga haqli. Bepul tibbiy xizmatdan foydalanish yo'lga qo'yildi. Yo'lga qo'yildi. Keyingisi o'rnak tizimi. Oldin faqat poytaxtimizda, ya'ni Toshkent shahridagina respublika ixtisoslashtirilgan
tibbiyot markazları faoliyat yuritganligi sababli bemorlar Toshkent shahrida bu xizmatni olish uchun yillab o'rlarga, ya'ni yo'llanmaga, navbatga turishga majbur edi. Bugungi kunda o'sha bundan 5-6 yil oldin 13 ta bo'lgan bo'lsa, bugun 23-24 taga yetkazildi bunday markazlar. Shu bilan birga hududlarda ham 100 dan ortiq filiallari, hatto tumanlarda bo'limlar va shifo o'rinlari ixtisoslashtirilgan tashkil etildi. Demak, o'sha order bilan davolanish ilgari poytaxtda edi, hozir hududlarda ham o'sha yo'llarga qo'yildi. Ehtiyoj kamaydi. Ixtisoslashtirilgan yordam hududlarda ham yo'lga qo'yilganligi sababli bugun yo'llanmalarga ehtiyoj kamaydi. Yana bitta masala, oldin order asosida borsa ham o'sha davolanish uchun ketgan mablag'ning ma'lum qismini bemor yoki uning yaqinlari tomonidan qoplanishiga majbur edi. Bugungi kunda sug'urta mexanizmlari tizimga joriy qilinganidan keyin bu muammoga ham barham berildi. Ya'ni bugun o'sha kafolatlangan paket doirasida ko'rsatilgan uni jarrohlik amaliyoti deymizmi, unga qo'yiladigan o'sha tiklash vositalari deymizmi, bularni barchasi to'liq sug'urta mablag'lari hisobidan qoplab berilmoqda. Demak, bu muammo ham bartaraf etildi. Davlat byudjetidan har yili sohani o'sha rivoj uchun mablag' ajratilyapti. Mana shu mablag'larni joy-joyiga qo'yish muhim masala. Bu nazorati mexanizmi bor. Agar mexanizm to'g'ri ishlasa, o'sha ko'zlangan ajratilgan joyga mablag' yetib borsa, o'sha ko'zlangan natijaga erishiladi. Meni qiziqtirgani siz fikringiz qanday? Mana shu mexanizm qanday ishlayapti? Samarasiz ishlatish holatlari va o'sha qancha bemor davolanganidan qat'iy nazar mablag'ni muassasaga yo'naltirish mexanizmi shu paytgacha amalda bo'lgan bo'lsa, buni yagona yechimi sug'urta tizimini joriy etish bo'ldi deb ayta olaman. Sababi sug'urta tizimi joriy etilgan hududlarda endi sohaga ajratilayotgan mablag'lar muassasaga emas, aynan davolangan bemorga yo'naltirilyapti. Ya'ni nechta bemor davolangan bo'lsa, xizmat uchun qancha mablag' ketgan bo'lsa, dori uchun qancha mablag' ketgan bo'lsa, shularni hisoblagan holda davolanib bo'lganidan keyin yo'naltirish ma'lum qismini amaliyoti joriy qilindi. Mana siz bilan ko'rsatib kecha gaplashganimizda har oy hududda bo'laman dedingiz, o'sha sizga ovoz bergan saylovchilar bilan uchrashasiz, ular bilan suhbatlashasiz, maslahatlashasiz. Bugun ularning fikri qanday? Qanday muammolar haqida gapiryapti bugun aholi? Birlamchi tizimda shifokorlarning yetishmasligi. Yangi tashkil etilgan poliklinikalarda 2-3 shifokor shtatlarida bitta shifokor faoliyat yuritishi natijasida o'sha zarur paytda shifokorlarni bo'lmay qolish holatlari ham mavjudligiga shikoyat bildiradi ko'proq. Ha, moddiy texnik bazasi haqida. Moddiy texnik bazasi haqida e'tirozlar bor albatta. Endi bunga to'xtalmaganimning sababi Koreya mablag'lari hisobidan birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalariga, bu oilaviy poliklinika, oilaviy shifokorlik punktlari, ko'p tarmoqli tuman markaziy poliklinikalariga tibbiy jihozlar olib kelish bo'yicha barcha chora-tadbirlar amalga oshirilgan. Bu muassasalardagi jihozlar xatlovdan o'tkazilib, ehtiyoj aniqlanib, bugungi kunda o'sha tender o'ynash jarayonlari, sotib xarid qilish jarayonlari amalga oshirilmoqda. Mana qishloqda yashayotgan odam tuman markaziga, tuman markazidagi viloyat markaziga, viloyat markazidagilar poytaxtga. Bitta misol sifatida jarrohlikni oladigan bo'lsak, shahar, tuman, viloyatdan ko'ra poytaxtni afzal ko'radi-da. Mana shuni ortida ishonchsizlik turibdi. To'g'rimi? Masalan, tibbiyot xodimlariga bo'lgan ba'zida ba'zilarining ishonchsizligi turibdi-da. Mana shu ishonchni tibbiyot xodimlarining xizmatiga, malakasiga ishonchni orttirish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Yaqingacha bunday yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari xizmat ko'rsatadigan markazlar faqat poytaxtda faoliyat yuritgan edi. Mana shu jarayonda aholida shunday dunyoqarash shakllanib qolganligi ham bunga sabab bo'lgan bo'lsa ajabmas.
23'te tibbiyot merkezlerinin joylarda 100'den artık filialları təşkil etildi. Şu bilen birge tuman şehirlerde, merkezi şifoxonalarda ixtisoslaştırılgan o'rinlari təşkil etildi. Demek bunday xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratıldı. Mana maqsadli screening tekshiruvlari, maqsadli patronaj xizmatidan foydalanish yo'lga qo'yildi. Bu o'zini qanchalik oqlayapti? Har bir qilinayotgan ish odamlar uchun. Hududlardagi yurtdoshlarimizning ko'pchiligi mana shunday bir qilinayotgan ishlardan xabarsiz qolmayaptimi? Siz mana hududlarda bo'lasiz. Juda ham to'g'ri 2021-yildan boshlab oldingi ommaviy chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar bekor qilinib, uni o'rniga maqsadli profilaktik ko'riklar davriy deymiz, davriy profilaktik ko'riklar va ommaviy patronaj xizmati o'rniga maqsadli progressiv patronaj modulu joriy qilindi. Yangi tizim doirasida xatlovdan o'tkazilib, uni elektron bazasi yaratilgan va salomatligi ko'rsatkichidan kelib chiqib 4 ta guruhga aholi ajratilgan. Bu o'sha birinchi sog'lom guruhlar, ikkinchi praktik sog'lom guruhlar, keyin yengil kasalligi bor va og'ir bemorlarga. Og'ir bemor aytmoqchisizki, mana ro'yxat o'tkazilib, o'sha elektronlashtirilayotgan sababi o'sha aholini qaysi bir qismida qanday kasalliklar ko'proq uchrayapti, odamlarda qanday kasalliklar ortishi ko'payib boryapti. Mana shularni bilish uchun qilinyapti bu ishlar. Shularni hisobga olgan holda o'sha hududning joylashuvidan, u yerda kasallik tarqalish tendensiyasidan va aholining yosh qatlamini hisobga olgan holda ko'riklar maqsadli tashkil qilinyapti. Aholining o'rtacha umr ko'rish davomiyligi bilan bog'liq ma'lumotlar bilan tanishganimizda har bir hududda, har bir davlatda har xil ekanligiga guvoh bo'lamizda. Buning sabablari nimada deb o'ylaysiz? To'g'ri va sog'lom ovqatlanishni yo'lga qo'yish, kundalik o'sha hayotimizni to'g'ri tashkil etish orqali har bir fuqaroda immun tizimini, kuchli immun tizimini yaratish va kasalliklarni oldini olish va shu orqali umr ko'rish davomiyligini uzaytirish, ta'minlash mumkin bo'ladi. Mana bizni umuman yurtimizda qaysi hududda ko'proq odamlar uzoq umr ko'radi? Tog'li hududlarda fuqarolar uzoqroq umr ko'rishini ko'proq guvohi bo'lganmiz. Sababi tog'li hududda fuqarolar ihtiyojdan kelib chiqib ko'proq jismoniy harakatda bo'ladi. Shu bilan birga iste'mol qiladigan mahsulotlar ko'proq tabiiy mahsulotlar. Ya'ni o'sha giyohlardan olingan mahsulotlar, umuman tabiiy mahsulotlardan va havoning tozaligi ham aholining o'sha umr ko'rish davomiyligi uzayishiga ta'sir qiladi. Yetti turdagi vitaminlar bo'yicha ham gapirib bering, buni kimlar olishi mumkin, qayerdan olishi mumkin? Tug'ish yoshidagi va homilador ayollarni hamda bolalarni 7 turdagi vitaminlar, yod va foliy kislotasi bilan ta'minlash, bolalarni gelmintga qarshi maxsus preparatlar bilan ta'minlash nazarda tutilgan bo'lib, bunda asosan 6-23 oylik bolalarni, ya'ni 6 oydan 2 yoshgacha bo'lgan bolalarni maxsus mikronutrient kukunlari deymiz, o'sha organizm o'sib rivojlanishi uchun zarur bo'ladigan moddalar bilan ovqatini to'yintirishga maqsadida mikronutrient kukunlari bilan ta'minlash. Shuningdek 3-10 yoshdagi bolalarni gelmintga qarshi maxsus preparatlar bilan ta'minlash, 18 yoshgacha bolalarni yod preparati bilan ta'minlash, tug'ish yoshidagi ayollarni 35 yoshgacha bo'lgan ayollarni yod preparati bilan va foliy kislotasi hamda temir preparatlari bilan 100% ta'minlanishini davom ettirish yo'lga qo'yish masalalari belgilangan. 7 turdagi vitaminlarni bepul olish mumkin. Qayerdan oladi? Uni davlat byudjetidan zarur mablag'lar har yili ajratib kelmoqda va bu yilgi byudjetda ham nazarda tutilgan, markazlashgan holda olinib har bir hududdagi birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalariga, poliklinikalarga yetkazib berilgan, fuqarolar o'zlari biriktirilgan shunday poliklinika oilaviy shifokorlik punktidan olishlari mumkin. Har birimiz o'z sog'ligimizga e'tibor berishimiz, o'sha sog'lom turmush tarziga amal qilishimiz
ve bu orqali boshqalarga ibrat bo'lishimiz to'g'ri bo'ladi. Suhbat uchun ijodiy jamoamiz nomidan minnatdorlik bildiramiz. Qadrli yurtdoshlar, kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.